Assalomu alaykum azizlar. Bugun juda muhim va ko'pchilikni qiziqtiradigan mavzu haqida gaplashamiz. YouTube'dan kumush tugma olish jarayoni, quti ochilishi, bu sovrin aslida nimani anglatish va eng asosiysi. 100 ming obunachiga yetgan har bir kanal egasi nimalarni bilishi kerak. Bu ma'lumot faqat blogerlar uchun emas, YouTube'da kanal yuritayotgan, endi boshlayotgan yoki farzandi, do'sti, tanishi kontent qilayotgan har bir inson uchun kerak. Çünkü kumush tugma shunchaki chiroyli sovrin emas. Bu mehnat, tartib, xavfsizlik, brend va mas'uliyat belgisi. Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki men qutini ochish bilan birga bu tugmani qanday olish mumkinligi, kimlarga berilmasligi, qanday xatolar sababli kechikish yoki umuman rad etilishi mumkinligini ham aniq tushuntiraman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosib qo'ying. Chunki bunday amaliy va foydali ma'lumotlarni men doim sodda qilib tushuntirib beraman. Ko'pchilik YouTube kumush tugmasi haqida juda oddiy tasavvurga ega. 100 ming obunachi bo'lsa, YouTube avtomatik sovrin yuboradi. Tamom. Aslida esa jarayon bundan ancha murakkabroq. Ilgari YouTube mukofotlari haqida ma'lumot kam edi. Ko'pchilik 100 ming bo'ldi, endi tugma qayerda deb kutib o'tirardi. Hatto ayrimlar pochta manzilini noto'g'ri yozgani, kanalda qoidabuzarlik bo'lgani yoki mukofot olish kodini vaqtida ishlatmagani uchun juda uzoq kutgan. Oldin ko'p jarayonlar aniqroq edi. Creator Studio'da xabar keladimi, emailga keladimi? Qaysi manzilga yozish kerak? Boshxona bo'ladimi? Pul to'lanadimi? Bular bo'yicha odamlar bir-biridan so'rab yurardi. Hozir esa YouTube tizimi ancha tartibli. Kanal 1 ming obunachidan oshgandan keyin ham platforma kanalni tekshiradi. Content originalmi? Kanal faolmi? Qoidalarni buzmaganmi? Sun'iy obunachi yig'ilmaganmi? Spam yoki firibgarlik yo'qmi? Shundan keyin mukofotga ariza berish imkoniyati paydo bo'ladi. Bugun biz aynan shu o'zgarishlarni ham ko'rib chiqamiz. Chunki men qutini ochayotganimda bu nafaqat bayramona lahza, balki katta tajriba. Yangi yil sovg'asi sifatida kelgan kumush tugma har bir yangi kontent yaratuvchiga motivatsiya bo'lishi mumkin. Lekin bu motivatsiya to'g'ri tushunilishi kerak. Tugma maqsadning oxiri emas, u yo'lda qo'yilgan muhim belgi. Endi eng asosiy savol, kumush tugma nima? YouTube Creator Awards tizimida kumush tugma 100 ming obunachiga yetgan kanallarga beriladigan rasmiy e'tirof hisoblanadi. Bu oddiy suvenir emas. Bu YouTube tomonidan sizning kanalingiz muayyan bosqichga chiqqanini tan olishdir. Lekin bu pul mukofoti emas, reklama shartnomasi emas, avtomatik daromad kafolati ham emas. Masalan, bir kanal 100 ming obunachiga ega bo'lishi mumkin, lekin videolariga o'rtacha 2 ming ko'rish yig'adi. Boshqa kanal esa 6 ming obunachida bo'lsa ham har bir videosi 100 ming ko'rish oladi. Kumush tugma birinchi kanalga berilishi mumkin, ikkinchisiga hali berilmaydi. Chunki mezon obunachi soni. Ammo real ta'sir, auditoriya ishonchi, daromad va brend qiymati faqat tugma bilan belgilanmaydi. Men buni alohida aytyapman, chunki ko'pchilik tugmani ko'rib, mana endi hammasi bo'ldi deb o'ylaydi. Yo'q, YouTube'da hammasi doimiy mehnat bilan davom etadi. 100 ming obunachiga yetishning o'zi katta ish. Tasavvur qiling, agar bitta zalga 100 ming odamni yig'ish kerak bo'lsa, bu bir nechta stadion degani. Har bir obunachi bir vaqtlar sizning kontentingizni ko'rib, men bu kanalni kuzataman deb tugma bosgan. Albatta, hamma obunachilar har kuni faol bo'lmasligi mumkin. Kimdir bir videodan keyin obuna bo'lgan, kimdir bolasi uchun obuna qilgan, kimdir mavzu o'zgargani uchun endi kamroq ko'radi. Lekin baribir 100 ming raqam kontent yaratuvchi uchun kuchli ijtimoiy ishonch belgisidir. Kimlar bu mukofot haqida jiddiy o'ylashi kerak. Birinchidan, YouTube'ni kasb sifatida ko'rayotganlar, agar siz ta'lim, texnologiya, oshpazlik, sayohat, bolalar kontenti, intervyu, tahlil, hunarmandchilik yoki ko'ngilochar yo'nalishda muntazam video chiqarsangiz, 100 ming obunachi siz uchun aniq maqsad bo'lishi mumkin. Ikkinchidan, brend qurayotgan mutaxassislar, masalan, shifokor, huquqshunos, dasturchi, til o'qituvchisi yoki moliya bo'yicha ekspert bo'lsangiz, YouTube'dagi auditoriya sizning professional obro'yingizni oshiradi. Uchinchidan, oilaviy yoki jamoaviy kanal yuritayotganlar. Chunki bunday kanallarda jarayonni to'g'ri tashkil qilish juda muhim. Kim video oladi, kim montaj qiladi, kim izohlarni kuzatadi, kim huquqiy masalalarga javob beradi, kimlar hozircha xavotir olmasligi kerak. Agar kanalingiz endi ochilgan bo'lsa, 7 ming haqida o'ylash yomon emas, lekin har kuni tugma qachon keladi deb asabiylashish shart emas. Avval Mehrievda yaxshi video, keyin Imgan, Tasodiq tomoshabin, keyin 10 ming obunachi. Keyin
ancha ming va shundan so'ng 100 ming. YouTube'da o'sish ko'pincha birdan bo'lmaydi. Masalan, bir kanal 6 oyda atigi 800 obunachi yig'ishi mumkin. Keyin bitta foydali videoga 200 ming ko'rilib, bir haftada 1000 obunachi olib keladi. Yana bir kanal har kuni video chiqaradi, lekin mavzu aniq bo'lmagani uchun 2 yil davomida 12 mingda turib qoladi. Demak, masala faqat ko'p video chiqarishda emas, balki to'g'ri auditoriyani tushunishda. Endi qutiga qaytamiz. Mana oldimizda YouTube'dan kelgan quti. Tashqi ko'rinishidan juda sodda. Odatda mustahkam karton quti, ichida himoya materiallari, mukofotning o'zi va tabrik xati bo'ladi. Qutini ochishda men doim ehtiyot bo'lishni maslahat beraman. Chunki bu buyum ramziy qiymatga ega. Pichoq yoki qaychini chuqur tiqib yubormaslik kerak. Aks holda ichidagi qoplama yoki hujjatga zarar yetishi mumkin. Bu mayda detalga o'xshaydi, lekin hayotda shunday holatlar bo'lgan. Odam shoshilib ochadi. Tabrik xatini yirtib qo'yadi. Keyin esa qayta yuborish mumkinmi deb so'raydi. Mukofotning o'zi qayta olinishi juda oson jarayon emas. Quti ochilganda birinchi seziladigan narsa bu rasmiylik hissi. YouTube bu mukofotni shunchaki metal plastina sifatida yubormaydi. U kontent yaratuvchini tan oladi. Tabrik xatida odatda ijodkorning mehnati, auditoriya bilan bog'lanishi va keyingi marralar haqida gap bo'ladi. Men uchun bu xat ham tugmaning o'zi kabi muhim. Chunki u bitta narsani eslatadi. Har bir video o'rtada vaqt bor, izlanish bor, montaj bor, tanqid bor, ba'zan uyqusiz tunlar bor. Oddiy misol keltiraman. 10 daqiqalik video tayyorlash uchun ko'pchilik 10 daqiqa gapirib chiqdi deb o'ylaydi. Aslida mavzuni tanlash 1 soat, ma'lumot tekshirish 2 soat, ssenariy 2-3 soat, tasvirga olish 1 soat, montaj 3-5 soat, muqova tayyorlash 30 daqiqa. Sarlavha va tavsif yozish yana 30 daqiqa bo'lishi mumkin. Birgina video uchun tikasi 12 soat ketadi. Agar haftasiga 30 ta video chiqarsa, bu to'liq ish kuniga aylanadi. Shuning uchun kumush tugma faqat obunachi raqami emas. Bu yillar davomida yig'ilgan mehnatning ko'rinadigan natijasi. Endi juda muhim qismi o'tamiz. Hamma 100 ming obunachiga yetgan kanal ham avtomatik kumush tugma olavermaydi. YouTube'da mukofot olish uchun kanal muayyan talablarga javob berish kerak. Eng avvalo, kanal YouTube hamjamiyat qoidalarini jiddiy buzmagan bo'lishi kerak. Agar kanalda zo'ravonlikka chaqiruv, mualliflik huquqini ko'p marta buzish, spam, soxta sxemalar, nafrat nutqi yoki aldovchi kontent bo'lsa, mukofot kechikishi yoki rad etilishi mumkin. Birinchi nozik nuqta, obunachilar haqiqiy bo'lishi kerak. Ba'zi odamlar tezroq 100 mingga yetish uchun obunachi sotib olishga urinadi. Bu juda xavfli. Masalan, kimdir $500 sarflab ming soxta obunachi sotib oldi deylik. Raqam chiroyli ko'rinadi, lekin videolarga ko'rish kelmaydi. Izohlar sun'iy, auditoriya faol emas. YouTube algoritmi bunday nomuvofiqliklarni ko'ra oladi. Natijada kanalga ishonch pasayadi, tavsiyalarga kamroq chiqadi, monetizatsiya xavf ostida qoladi, mukofot tekshiruvida savollar tug'iladi. Bu yo'l bilan yutgandek ko'rinasiz, lekin aslida kanalning kelajagini yo'qotasiz. Ikkinchi nozik nuqta, kontent original bo'lishi kerak. Agar kanal faqat boshqalarning videolarini kesib, qayta yuklasa, kino parchalarini joylasa, TikTok'dan videolarni olib jamlasa, musiqalarni ruxsatsiz ishlatsa, obunachi yig'ishi mumkin. Lekin mukofot olishda muammo chiqadi. YouTube ijodkorini mukofotlaydi, ko'chirmachilikni emas. Albatta, tahliliy kontentda boshqa videodan qisqa parcha ishlatish mumkin bo'lgan holatlar bor. Lekin u ham kontekst, sharh, maqsad va mualliflik huquqi doirasida bo'lishi kerak. Uchinchi nozik nuqta, kanal nomi va mukofotga yoziladigan nom. Kumush tugmada odatda kanal nomi yoziladi. Shuning uchun kanal nomini oldindan o'ylab qo'yish kerak. Masalan, kanal 1 mingga yetgandan keyin birdan nomini o'zgartirsangiz, tizimda kechikish bo'lishi mumkin. Yana bir holat. Kanal nomida haqoratli, chalg'ituvchi yoki boshqa brendga juda o'xshash so'zlar bo'lsa, tekshiruv cho'zilishi ehtimoli bor. Men har doim maslahat beraman. Kanal nomi esda qoladigan, toza, brendga mos va uzoq muddat ishlatishga qulay bo'lsin. 4-chi nozik nuqta manzil masalasi. Mukofotga ariza berishda pochta manzilini juda aniq yozish kerak. Davlat, viloyat, shahar yoki tuman, ko'cha, uy raqami, xonadon, pochta indeksi, ism, familiya, telefon raqami hammasi to'g'ri bo'lishi kerak. Birgina raqam xato yozilsa, jo'natma boshqa joyga ketishi, yetkazib beruvchi siz bilan bog'lana olmasligi yoki bojxona jarayonida savol tug'ilishi mumkin. Masalan, uy raqami 27 o'rniga 7 yozilsa, kuryer boshqa eshikni taqillatadi. Telefon raqamida bitta raqam kam bo'lsa, SMS kelmaydi. Bu oddiy xato
lekin mukofotni haftalab kechiktirishi mumkin. 5-nozik nuqta. Bojxona va yetkazib berish. Ko'p mamlakatlarda YouTube mukofoti tijoriy tovar sifatida emas, sovrin yoki esdalik sifatida keladi. Lekin baribir ayrim holatlarda yetkazib beruvchi hujjat so'rashi mumkin. Shaxsni tasdiqlovchi hujjat, telefon raqami, manzilni tasdiqlash, ba'zan oddiy izoh kerak bo'ladi. Bu shaxsiy mukofot sotish uchun emas. Shuning uchun xabarlarni kuzatib boring, e-mailni tekshiring, spam papkasini ham qarang. Kuryer qo'ng'iroq qilsa beparvo bo'lmang. 6-nozik nuqta, mukofotni sotib yuborish masalasi. Men buni tavsiya qilmayman. Kumush tugma sizning auditoriyangiz bilan birga erishgan natijangiz. Uni sotish, almashtirish yoki shunchaki pulga aylantirish qisqa muddatli foyda bo'lishi mumkin, lekin brend obro'siga zarar. Tomoshabinlar sizni qo'llab-quvvatlab 100 mingga olib chiqqan bo'lsa, bu sovrin ularga ham tegishli ramziy natija. Men uni studiyada, ish joyida yoki ko'rinadigan joyda saqlashni maslahat beraman. Bu har kuni mas'uliyatni eslatadi. Endi qutini ochayotgan paytda men eng avval shuni his qilaman. Bu tugma menga faqat quvonch emas, mas'uliyat ham beradi. Mana himoya qoplamasi, ichida chiroyli joylashtirilgan mukofot. Kumush rang yorqin, silliq, markazida YouTube belgisi. Pastki qismida kanal nomi. Uni qo'lga olganda og'irligi ham seziladi. Bu og'irlik ramziy ma'noda ham bor. 100 ming odamning ishonchi yengil narsa emas. Yangi yil sovg'asi sifatida bu juda yoqimli. Chunki yil oxiri yoki yangi yil boshida odam odatda o'tgan yilni sarhisob qiladi. Nimalar qildim, nimalar o'xshadi, qayerda xato qildim, kelasi yilda nimani yaxshilayman. Kumush tugma esa mana shu sarhisobning juda chiroyli belgisi. Lekin men o'zimga shunday savol beraman. Endi nima? Endi 200 ming, 500 ming, 1 million uchun nima qilish kerak? Faqat ko'proq video emas, yaxshiroq qilish kerak. Faqat ko'proq gapirish emas, foydaliroq gapirish kerak. Faqat trend ortidan yugurish emas, auditoriyaga haqiqiy qiymat berish kerak. Real hayotda ko'p kanal egalarini ko'rganman. 100 mingga yetgandan keyin bo'shashib qoladi. Men endi katta blogerman deb o'ylaydi. Video sifat tushadi. Auditoriya bilan aloqa kamayadi, izohlarga javob bermaydi, mavzular yuzaki bo'lib qoladi. Natijada 1 yil o'tib obunachi bor, lekin ko'rishlar pasaygan, daromad kamaygan, motivatsiya yo'qolgan bo'ladi. Aksincha, ayrim ijodkorlar 1 mingdan keyin yanada professional bo'ladi. Ovozni yaxshilaydi, yorug'lik oladi, ssenariy ustida ishlaydi, tahlil qiladi, jamoat tuzadi. Ana shundaylar keyingi bosqichga chiqadi. Endi agar siz ham kumush tugmaga intilayotgan bo'lsangiz, aniq nima qilishingiz kerakligini bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam, kanalingiz mavzusini aniqlang. Hamma narsa haqida kanal yuritish qiyin. Masalan, dushanba kuni telefon obzori, seshanba kuni osh, chorshanba kuni siyosiy fikr, payshanba kuni o'yin, juma kuni vlog bo'lsa, algoritm ham, tomoshabin ham sizni tushunmaydi. Mavzu keng bo'lishi mumkin, lekin yo'nalish aniq bo'lsin. Masalan, texnologiyani oddiy tilda tushuntiraman. Uy sharoitida biznes g'oyalarini ko'rsataman. O'zbek tilida YouTube va internet daromadini o'rgataman. Ikkinchi qadam, kontent reja tuzing. Kamida o'tmishda video mavzusini oldindan yozib chiqing. Har bir mavzu uchun tomoshabin savolini aniqlang. Masalan, kumush tugmani qanday olish mumkin? Monetizatsiya nega yo'qilmaydi? YouTube'da birinchi bilmin obunachini qanday yig'ish mumkin? Bunday savollar odamlarni qiziqtiradi. Chunki ularda real muammo bor. Har bir videoda muammoga javob bering. 3-qadam, analitikani tekshiring. YouTube studioga kiring. Analytics bo'limida ko'rishlar, obunachilar, tomosha vaqti, auditoriya qayerdan kelayotgani, qaysi videoda odamlar chiqib ketayotganini ko'ring. Agar 10 daqiqalik videoda odamlar kun sonida chiqib ketayotgan bo'lsa, demak kirish qismi cho'zilgan yoki va'da aniq emas. Agar muqova ko'p ko'rsatilib, bosish foizi past bo'lsa, demak sarlavha yoki rasm qiziqtirmayapti. Raqamlar sizni xafa qilish uchun emas, yo'l ko'rsatish uchun bor. 4-qadam, qoidalarni buzmang. YouTube Community Guidelines va Copyright qoidalarini o'qing. Boshqa birovning musiqasini hamma ishlatyapti-ku deb qo'ymang. Rasmlarni ham ehtiyotkorlik bilan ishlating. Agar bepul musiqa kerak bo'lsa, YouTube audio librarydan foydalaning. Agar boshqa manbadan olsangiz, litsenziyani tekshiring. Bir marta muammo bo'lmasa ham, keyin monetizatsiya yoki mukofot jarayonida eski xatolar chiqib kelishi mumkin. 5-qadam. Kanal xavfsizligini ta'minlang. Google akkauntingizga 2 bosqichli himoya qo'ying. Parolni hech kimga bermang. Hamkorlik qilamiz, faylni yuklab oling degan shubhali xatlardan ehtiyot bo'ling.
Ko'p kanallar aynan shunday yo'l bilan o'g'irlanadi. Siz 200 mingga yetib, tugma kutayotgan paytda kanalni yo'qotish eng og'ir holatlardan biri. E-mailingiz, telefon raqamingiz tiklash manzilingiz yangilangan bo'lsin. 6-qadam. 100 mingga yetkash shoshilmang, lekin kuzating. YouTube studioda xabarlar bo'limini tekshiring. E-mailingizga kelgan rasmiy xatlarni kuzating. Odatda mukofot uchun maxsus kod yoki ariza sahifasi bo'ladi. Faqat rasmiy havolardan foydalaning. Agar kimdir men sizga tugmani tezlashtirib beraman, pul yuboring desa, ishonmang. YouTube mukofoti sotiladigan xizmat emas. 7-qadam, ariza to'ldirishda ma'lumotlarni tekshiring. Kanal nomi qanday yozilishini diqqat bilan ko'ring. Ism, familiya hujjatdagidek bo'lsin. Manzilni lotin harflarida aniq yozing. Telefon raqamiga davlat kodini qo'shing. Pochta indeksini tekshiring. Agar uy yoki mahalla topilishi qiyin bo'lsa, qo'shimcha izoh yozish mumkin bo'lgan joylarni aniqroq ko'rsating. 8-qadam, quti kelgach uni videoga oling. Bu nafaqat xotira uchun, balki auditoriyangiz bilan natijali bo'lishish uchun ham muhim. Tomoshabinlaringizga rahmat ayting. Chunki bu tugmada sizning ismingiz yozilgan bo'lsa ham, uning o'rtada ularning layki, izohi, ulashishi, obunasi bor. Qutini ehtiyotkorlik bilan oching, xatni saqlang, mukofotni toza joyga qo'ying. Agar himoya plyonkasi bo'lsa, darrov shoshilib yulib tashlash shart emas, avval suratga olib qo'yishingiz mumkin. 9-qadam. Keyingi maqsadni belgilang. Kumush tugmadan keyingi rasmiy katta bosqich bu oltin tugma. Ya'ni 20 million obunachi, ammo 1 mingdan 1 milliongacha bo'lgan yo'l alohida strategiya talab qiladi. Sizga jamoa kerak bo'lishi mumkin. Montajchi, dizayner, ssenariychi, administrator. Har doim ham barchasini o'zingiz qilish samarali emas. Lekin jamoa olishdan oldin daromad va xarajatni hisoblang. Masalan, o'yiga unikita video chiqarsangiz, har bir montajga $2 to'lasangiz, o'yiga $20 xarajat bo'ladi. Bu xarajat kanal daromadi va o'sishiga mos kelishi kerak. 10-qadam, auditoriya bilan ishonchni saqlang. Sovrin olgandan keyin reklama ko'paytirib yubormang. Sifatsiz mahsulotlarni tavsiya qilmang. Faqat pul uchun ishonchsiz loyihalarga kirmang. Bir marta ishonch yo'qolsa, uni qaytarish juda qiyin. YouTube'da eng katta kapital bu obunachi soni emas, ishonchdir. Bugun biz YouTube'dan kelgan kumush tugmani yangi yil sovg'asi sifatida ochdik. Lekin shu bilan birga uning o'rtadagi katta jarayonni ham batafsil ko'rdik. Kumush tugma 1000 obunachi belgisi, lekin u avtomatik sovg'a emas. Kanal toza, original, faol va qoidalarga mos bo'lishi kerak. Manzilni to'g'ri yozish, xavfsizlikni ta'minlash, mualliflik huquqiga e'tibor berish va auditoriyaga hurmat bilan qarash juda muhim. Men uchun bu tugma faqat davrga osiladigan buyum emas. Bu sizlarning ishonchingiz, qo'llab-quvvatlashingiz va birgalikdagi mehnatimiz natijasi. Endi navbat keyingi marralarga. Yanada foydali kontent, yanada kuchli tahlillar, yanada sifatli videolar. Siz ham YouTube kanal yuritasizmi? Kumush tugma olishni maqsad qilganmisiz? Kommentariyada yozing. Kanalingiz qaysi mavzuda va hozir nechta obunachingiz bor? Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga ulashing. Keyingi videolarda YouTube'da o'sish, monetizatsiya, kontent strategiya va kanal xavfsizligi haqida yanada amaliy maslahatlar beraman. Ko'rishguncha azizlar.